ustoz haydovchilik guvohnomasini pulga sotib olsa bo'ladimi bismillah alhamduillah vassallotu vassallam ala rasululloh iyobad bu narsa noto'g'ri o'zi so'rovchini o'zi ham bu narsani bilsa kerak noto'g'riligini chunki buni orqasida katta bir mas'uliyat bor haydovchilik degani bu ko'chada odamlarni hayotiga zomin odam degani bu yo o'zi yoki odatda moshinada kimlardir olib yuradi undan tashqari u haydashni bilmagan odam tashqarida boshqa bir odamlarga zarari tegishi avtohalokatda qancha qancha odamlar halok bo'ladi buni sababi nima desangiz ko'p odamlar o'sha moshina haydashni bilmaydi moshina haydashni bilmasdan turib o'sha guvohnomasini sotib olib turib haydashda mana bu narsada inson o'zini o'zi halokatga tashlash va jamiyatda fasod tarqalishiga hissa qo'shish bo'lib qoladi bu narsa o'z o'zidan o'zi mumkin emasligi hammamizga ma'lum va xuddi shunga o'xshaydi doktorlik masalan nimasini diplomini sotib olib turib doktor olish odamlarni hayoti bilan o'ynashadi doktor odam o'zi bilmasdan turib oq halat kiyib o'tirib odamlarni davolayman deb o'tirishi va undan ham yomoni fatvo berishga qodir bo'lmasdan turib fatvoga o'tirishi shariat nomidan gapirishi bular <laughs> hammasi olloh subhanava taolo harom qilgan ishlardan olloh